Assalamu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sog'mi, salomatmisizlar? Sizlar hozir Xonqa kommunizmda noturar joylarni ko'rsataman, 1 gektarda joylashgan. Xohlasangiz hammasini birato'la oling, xohlasangiz kuchingiz yetganini oling. 1 sotik olasizmi, 5 sotikmi, 10 sotikmi? Ekranni pastida telefon nomerlarini yozib qoldirdim. Adresini yo'l yo'lakay ko'rib kuzatib boringlar. Ha, shundan o'ngga aylanamiz yana, o'rtoqlar. Kommunizm Karamaz tarafga ketamiz biz. Yo'llar ham ajoyib bo'lgan asfalt. Shundan o'ngga aylanamiz ko'pirdan tushib. Hurmatli obunachilar, ko'rganlaringizdek, bu yoqda yana kommunizm tarafdan Karamazga kelaverishda, o'sha yerda Zekash ko'piridan tushgan yerda sразу o'ngga aylandik. O'ngga aylangan yerda 100 metr yurmay o'sha chapga aylandik. Ana shu yerda sotiladigan 1 gektar noturar joyimiz bor. 1 gektar noturar. Xohlasangiz общий olaman desangiz hammasini buzmay beradi. Yo'q. Bana bir 10 sotikdi ya bo'lmasam 20 sotikdi yer kerak desangiz, bundan bo'lib beradilar xohlagan yeringizda. Şuradan başlanadi xudo xohlasa. Darvozadan girgan yerimizdan o'ng yon tarafi. Yana bu yerda uzun yo'l bor. Chap yon emas, o'ng yon, o'rtoqlar. Yana. O ana yerda yana sokol fundament atib qo'yibdilar. Ana shu fundament sokol bo'lib turgan joylar hammasi sotiladi, o'rtoqlar. Sotikini aytib o'taman baholarini. Sotiki 60 milliondan. Bu yerda свет i bor, gazi menimcha gaz tushmagan ana bu yerlara. Свет i bor. Natural, o'rtoqlar, natural joy o'rni uzunlik bilan sotiladi. Yana shu yo'ldan o'ng yon tarafini. Yana. Qarang, necha yer bu? 1 gektar dey. U yana oxiri ko'rinmaydi bu. Yana. 1 gektarday natural joy o'rnimiz uzunlik bilan sotiladi. Xohlasangiz 1 sotik, xohlasangiz 2 sotik, xohlasangiz 5 sotik xohlagan yeringizdan bo'lib beradilar. Nav ish qilaman deydigan bo'lsangiz, xudo xohlasa o'sha yerda qurasizlar, ishni boshlayverasizlar. Fermaxona tasizmi, ishlab chiqarish qilasizlarmi? Xullas, joy o'rnimiz uzunlik bilan sotiladi. 1 gektarday yer, общий yer maydoni. Shu 1 gektarning ichidan xohlasangiz отдельно отдельно bo'lib beradilar. Yana, o'rtoqlar. Xullas, shuningdek. O, buni oxiri yo'q so'rlar. Shu ona boringcha. O'sha uzun забор dan ariyam u. O, bu yon taraf kanal ekan, o'rtoqlar. Ariyan Shovot ini. Bu yer, o'rtoqlar, dacha qursam bo'lar edi bu yerda. Dacha qursangiz ham bo'landan. Ha, inonda to'rda. To'rda ana mushtini dacha qurib qo'ygan ekanlar lekin zo'r. Xullas, shuningdek, sotish 60 milliondan dedim, to'g'rimi? Kelasizlarmi 60 dan? Endi ova sal qaytib boshladi. Qaytib beramiz deb turibdilar, kelishamiz deb turibdilar 60 milliondan. Ha. Dokumentlari bor bu yerda, to'g'rimi uka? Xullas, shunday, o'rtoqlar. O ayonda eriklar ham bor ekan, mevali daraxtlari. Xullas, shunday. O, nerdan keldik biz aynan, qarang. Telefonlashaversa 60 milliondan qaytib kelishib beriladi. Zudlik bilan sotiladi. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Fermer, tadbirkorlarimiz, ishbilarmonlar shunday sotiladigan joy o'rnini qarab yurgan bo'lsangizlar, zudlik bilan shu ekranimiz pastida nomerlar telefon etinglar. Xayr, omon bo'linglar, sog' bo'linglar.